Assalomu alaykum barchaga. Singlimiz Sabrinaxon uchun bermoqchi bo'lgan xonadonimizni muhtoj oilaga bermoqchimiz. Xullas, qaytib kelganlaridan so'ng menga pasport kopiyalarini Telegram tarmog'i orqali yubordilar. Lekin o'sha paytda 10 sana edi, 10, 11, 12 kunlarida bizda aksiya e'lon qilgan edik. To'g'risini aytadigan bo'lsam, 3 kun juda ham band bo'ldim va o'sha 3 kun ichida o'sha birinchi kun ular pasport yuborgan ekanlar. Keyin man bir kundan keyin o'qidim. Aybim shu, bir kundan keyin o'qidim va bir kundan keyin o'qiganimdan keyin ularni telefon raqamlari yo'qligi uchun iltimos qildim, O'zbekistondagi telefon raqamingizni bering, chunki sotuv bo'limi xodimlari aloqaga chiqadi degan maqsadda. Shu savolni berganimdan keyin menga javoban advokatimni nomeri, nima savolingiz bo'lsa, advokatim orqali chiqing aloqaga degan bir xabar keldi. Shundan ozgina hayratlandim, nega advokat deb birinchi hayron qoldim, tushunmadim. O'zi aslida mana bunaqada, Olloh ko'nglingizga solmasa, birovga 1000 so'm berolmaysizda, Olloh ko'nglingizga solsa, eng oxirgi narsangizni ham berishingiz mumkin. Endi nasib qilmagan ekan shu singlimizga o'sha uy. Man o'shanda hayron qoldim va o'sha kuni ertalab video ko'rib qoldim va o'sha intervyu bergan ekanlar va o'sha intervyuda qanaqadir bir notanish ayol go'yoki man piar qilganligimni iddao qilibdi va bulardagi qanaqadir bir неблагодарность deysizmi, xuddiki shunaqa muomala qilishyaptiki, xuddiki man ularga должен manda o'sha uyni berishga. Vaholanki man qarzim yo'q ulardan, man shunchaki yordam tariqasida bermoqchi bo'ldim. Va keyin ko'p bir ikkita narsalar eshitdim, endi unga chuqurlashmoqchi emasman, lekin xalq tomonidan yig'ib berilgan pullarni o'zboshimchalik bilan boshqa tomonga sarflanganligini eshitganimdan keyin man keyin o'sha video intervyusini ko'rganimdan keyin ham bulardagi bir злость ichidagi mana bu qanaqadir noto'g'ri manga nisbatan muomalasini ko'rib, keyin xonadonni bermaslikka qaror qildim, chunki mani kategoriyam bo'yicha o'sha ehson qilishga arziydigan inson deb topmadim. Bundan yana bu videoni ko'rib xafa bo'lmanglar, Olloh nasib qilmabdi. O'sha agar balkim siz ozgina sabrliroq bo'lganingizda, so'raganimda raqamingizni berganingizda. Endi siz o'zingizni shunaqa tutyapsizki, xuddiki siz Gollivud yulduziyu, biz sizga o'sha uy berganligimiz uchun bizani biznesimiz zo'r bo'lib ketadiyu, qanaqadir xuddiki biz reklama uchun qilgan. Aslida man siz haqingizda gapirishni ham niyat qilmaganman va albatta agarda man sizga piar qilish xohlaganimda, albatta tantanali ravishda sizga uyni topshirgan bo'lardim. Biz umuman bu haqda sir saqladik, bu haqda gapirmadik, shunchaki yordam uchun. Lekin sizni qilayotgan muomalangiz mani ko'nglimni sovutdi va bermaslikka qaror qildim.